07 ni boru dadasi haqiqatdan boru 07 zo'r ekan haqiqatdan. Hozir sizlarga motorlarni ko'rsataman. G'alati bo'lib qolmanglar. Olib keling aka, motorlarni ko'rsataylik. Mashinani ko'ryapsizlarmi? Aka, buni motori qanaqa motor dedingiz aka? 06 injektor. 06 injektor motor, to'g'rimi? Kuchaytirilgan. Kuchaytirilgan, a? Mana ular filtr deydi, nima deydi? Воздух. Воздух lar, hamma yo'q, holat tiniq ekan mashina. Akkumulyator, pultlari ham bormi aka? Ha, pult, hamma yo'q. Yili necha dedingiz aka? 2007. 2007-yil deyaptilar, salonlarini ham ko'rsatib beraylik. 2007-yil 07. Mashinani holati haqiqatdan zo'r. Oladilar, minadilar deyapti. Narxlari arzon, layk bosiz bepul. Kolonka, magnitofon, subwoofer, ustida hamma yo'g'igacha bor deyapti. Mashinani saloni tiniq holatda. Undan tashqari mana qarang. Eshikni ham yozib yopilishlarini ham ko'rib qo'ying, qarang. Undan tashqari mashina шумка bo'lgan deyaptilar. Oladilar, minadilar deyaptilar. Mashinani orqasini ham ochib yuborsa bo'ladimi aka? Mashinani orqasida subwoofer ustitrlari bor deyaptilar. Aka, dehqonchilik aka. Mana dehqonchi mana. Subwoofer ustitrlari bor ekan. Metan ruxsatlari ham bor aka. Hamma yo'g'i. Hamma yo'g'i bor. Bexizolat mashina. Mashinani oladilar, minadilar deyaptilar. Diskani ham anaqa fan-fan diskalar qadab beribdilar. Diskalarni ham ko'rsatib qo'ying. Diska balonlar injiqlarni qadab beribdilar. Oladilar, minadilar degan joylar. Mashina dehqonda turibdi. Mashinani putlari bor ekan. Holat haqiqatdan zo'r. Kraskasi qayerda dedi aka? Tomdan past. Tomdan past ashit bo'lgan, ha? Ha. Ichiga o'tganmi, o'tmaganmi aka? Ha, ichiga o'tgan. Tomdan past ashit bo'lgan deyaptilar. Narxi nechi pul aka? Unaqa 3,5 ming deb yubormang aka. Siz obunachilaringizga 3000 dan ozgina o'tib beraman. Mana obunachilarga Sunnat. 3000 dan ozgina o'tib berasiz. Generalli yo оформление? Оформление qilsa yaxshi bo'ladi. Оформление Zabt bo'lsa qilamiz, yaxshi bo'ladi. Bo'ldi. Do'stlar, o'zi 3,5 ming deyapti, laligini diqqat qilib akani 3000 dan jicha siz obunachilarga tushib beraman deyapti. Qalblariga yo'l solsa jicha bat ancha ham tushib beradi. Past telefon nomer qoldiraman. Kerakli ma'lumotlar uchun aloqaga chiqsa, xuddi shunaqa 07 ni yomonni olaman degan do'stlarga tashlab beringlar. Sog' bo'linglar.